Hamaga salom. SMM dizayn darslarimizni davom ettiramiz. Hozir biz sizlar bilan ajoyib detski tematikaga mos bo'lgan post dizayn tayyorlashni ko'rib chiqamiz. Har safargidek darsga kerak bo'ladigan barcha materiallarni pastda opisaniyada qo'yganman. Sizlar ham bemalol skachat qilib turib ishlatib ko'rishlaring mumkin. Like qo'yinglar, kommentariy yozinglar. Qancha likelar soni ko'p, kommentariylar ko'p bo'lsa, bundan keyingi darslarimiz bundan-da sifatliroq bo'lib boraveradi. Videolarimni ko'rayotganingiz uchun sizga katta rahmat. Demak, boshladik. Boshladik. Yangi oyni hosil qilaman. File new. Demak, 1280 ga 1280 piksel o'sha o'zimizda Telegramda postni razmeri, RGB color, qolgan joyi xuddi shunaqangi. Create. Xo'p. Demak, orqa fondan boshlayman. Demak, adjustment layer tashlab olyapman. Gradient. Gradient deganini bosasizlarda mana shu yerdan. Xo'p, gradientni mana ikkitaligini tanlaymiz. Demak, bu oq pasta bo'lyapti. Pası yetti. Şuna kan gireyim. Okey. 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 Endi tekst yazı olaman. T. Demak bilimdon degan tipa o'quv markazi uchun qabul boshlandi degan nimani qilaylik ya. Tekst razmeri F ni bosib olaverik. Tekst razmeri mana shuncha bo'ladi. Demak shriftni turi Bubblegum Sans degan shriftni ishlataman. Buni ham opisaniyada demak skachat qilib olasizlar. Demak, mana trackingda -60 berdim, ya'ni harflarning orasidagi masofa bir-biriga ancha yaqin bo'ldi. Endi bu tekstga stil berib chiqamiz. Stilni qaytdan beramiz. Demak, mishkaning o'ng tarafini bosamiz. Tepada mana blending options degani bor. Hozir videoning orqasida ko'rinadi sizlarda. Hop, hozir bitta ko'rinmayapti, sizlarda ko'rinadi lekin. Hop, blending options ga kirib turib, o'sha yerdan demak, birinchi o'rinda gradient overlay, mana gradient overlay beraman. Gradient overlay mana orqadagi fon turibdi, o'sha bilan no pachti bir xil bo'ldi, o'shani gradienti bilan. Mana o'sha rang. Ikkinchi tomoni ham, demak, o'sha rang mana. Okay, okay. Men shunaqangi ko'rinishda bo'ladi. -90. Qolgan joylari ham bir xil bo'lsa, sizlarda ham bir xil chiqaveradi. Xo'p. Keyingisi straka. Straka beramiz. Size mana 15 piksel berganman. Demak, opacity 100% turadi. Qolgan joylar shunaqa. Letta fill type degan joyida sizlarda color turgan bo'lishi mumkin. O'shani gradientga o'tkazib turib, o'sha yerdan mana gradientni beramiz. Gradient tepasi mana qizil, точно qizil mana FF0 demak B00, okay. Va bu tarafi o'shani to'qroq nimasi demak, qizil mana 67.0 ekan. Okay, okay. Hop, mana ko'ryapsizlar. Obvodkani demak chekkasidagi o'sha chiziqni rangi bitta rangda emas, gradientli bo'ldi. Tepasi qizil, pasti to'q qizil. Okay. Endi keyingi qiladigan ishimiz yana afterglow beraman. Afterglow blend mode demak normal, opacity 100%, noise yo'q. Oq rangni tanlaysizlar. Spread degani 100% turish kerak, ya'ni chekkasi точно naqangi, xolos 0 qilsak, mana ko'ryapsizlar, blur bo'lib qoladi. Mana naqangi как nurga o'xshab qoladi. O'shani 100% qilib qo'ysalaring nima? Как обводкада qanga ishlaydi, liniyada qanga ishlaydi. Size demak 34, 35 shunaqangi. Qolgan joyi xuddi shunday turaveradi. Keyingi qiladigan ishimiz drop shadow beramiz. Drop shadow bu soya. Soya mana orqa tarafni ko'rib turibsizlar. Mana. Hop, demak blend mode linear burn degan rejimda tanlab qo'yasizlar. Rangi mana, rangi demak B93D00. Okay. Demak, aligin angle burchagi 90 gradus, distance 26, 55, 49. Sizlar ham xuddi bir xil bersalaring, sizlarda ham bir xil chiqaveradi. Keyingisi bevel emboss beramiz. Demak, depth degani, demak 1000%.
qolgan joyi hop angle deganini burchakka beraman. Shunaqangi mana 135 gradus. 140 gradus bo'ldi. Da bu tarafi 21. Hop, demak highlight mod deganiga color dodge oq rang 38%. Ikkinchi shadow mod ham demak color dodge oq rang demak 65% bo'ldi. Xuddi sizlar ham bir xil qilib, xuddi shu nimalarni значениеlarni kiritsalaring, sizlarda ham bir xil chiqaveradi. Okay. Mana ko'ryapsizlar, uje detskiy tematikaga mos bo'lgan ranglar, shrift i mana teksti stili. Endi keyingi qiladigan ishimiz osha modelni olib o'taman. Demak, bu sizlarda bor. Ko'chirib olasizlar. Demak, bilimdonni orqasiga o'tkazaman, tekstni orqasiga. Gidetta. Demak, sarpa sarpa tushiramiz. Shunday. Demak, pastda bizga kerak emas. Bitta o'chirib tashlayman. Maskani bosayapman. Qaranglar, bolani tanlab turib, maskani bosamanda brush ta olaman. Qora rangni tanlab turib, demak, brushni sal kattalashtirib olamiz. O'sha yerda pastani bo'yab qo'yamiz. Hozir biz bolani o'chirganimiz yo'q. Prosta bolaga maska berdik. Nimasini ko'rinmayapti, xolos. Shuni agar oqqa bo'yaydigan bo'lsak, yana qaytadan o'sha nimasi chiqib qolaveradi. Bu, demak, o'chirg'ich emas. Eslab qo'yinglar. Bu maska. Xo'p, maskaning ustunlik tarafi ham shu. Xohlagan paytingiz kerak bo'lib qolsa, yana qaytarib tiklab olishingiz mumkin. Xo'p, endi pastga qabul boshlandi degan gapni yozib qo'yamiz. Mana bu oddiy o'sha Mansera degan shriftda yozdim. Mana extra bold 34 piksel. Bu shart emas, avto tursa ham bo'laveradi. Tekst nimasi 40 piksel bo'ldi va nimasi tracking 600. Blendonda demak, shu harflarni yaqinlashtirgan bo'lsak, bunda o'sha harflarni demak oralari ochildi. Hop, sal teparoqqa ko'taramiz. Buni ham sal teparoqqa ko'taramiz. Demak, komponovkalarni to'g'rilaymiz. Bittan qancha masofa qolgan bo'lsa, pastda ham shuncha masofa qolsa, sal pastga tushiramiz. Tekst ham shuncha. Mana shunaqangi past tepalardan bir xil masofalar qolish kerak. Keyingisi fon. Fonga ozgina ishlov beramiz. Demak, orqaga bunaqangi freepik.com saytiga kirsalaring, shunaqangi har xil teksturalar, har xil naqshlar, boshqa nimalar juda ham ko'p. Men o'zimizning tematikaga mos bo'lgan nimani ko'chirib oldim. Demak, shape'ni o'sha demak, to'lqin-to'lqinlarni olib o'tib oldim. Gradient tepasiga o'tkazamiz. Normal holatdan buni demak, overlay holatiga o'tkazamiz va opacity sini 20% bersak, nu yetadi. Okay, yana fonga ishlov beramiz. Bu ikkinchi demak, mana u ikonkalar ham, ikonka deydi, illustratsiya vektor fayl, bu ham freepik'dan ko'chirib olingan. O'sha demak, nimaga kirib turib, freepik.com degan saytga kirib turib, o'sha yerga school deb yozsalaring, bag'da filtri turadi. O'sha yerda free vektor deb ptichka qo'yib qo'yasizlar, tekin vektorning bo'lgan mana shunaqangi maktab tematikasiga mos bo'lgan nimalarni chiqarib beradi. Illustratsiyalar chiqarib beradi. O'sha yerdan xohlaganingizni ko'chirib olib turib, bemalol proyektlaringizda ishlatishlaring mumkin. Xo'p, buni ham nimasini, demak, boshqa nimaga o'tkazib ko'ramiz. Hozir, demak, hard light, vivid light degani bor ekan. Vivid light. Hard light ga o'tkazamiz. Opacity-si demak 70% bo'ldi. Yetadi. Xo'p, keyingi qiladigan ishimiz bolani ozgina rangini yana to'qlashtiraman. Ctrl U ni bosib turib, hue saturation dan saturation qo'shib qo'yamiz. Bu yerda 20. Okay. Ctrl L ni bosib turib, ozgina rangini yorqinlashtiramiz. Juda ham nima bo'lib ketmasin, ha? Oqarib ketmasin. Ozgina sal kechmetinga o'xshatadi. Endi yaxshi bo'ldi. Xo'p. Davom etamiz. Nima qoldi? Orqa fon qoldi. Ozgina bolani orqasidan, demak, mana bu yerdan yangi oyna hosil qilaman va oppoq brushni tanlab turib, oq rangni tanlab turib, sal kattalashtiramiz. Demak, hardness 0 bo'lishi kerak. Orqa tarafiga bitta bosib qo'yaman. Yana bitta bosib qo'yaman. Okay. Demak, buni opacity-sini chekamaytiramiz 70%, 80%. Mana shunday. Xo'p, endi bolaga oq nur orqa tarafdan ta'sir qilayotganini bildirish uchun bolaning tepasidan demak, yangi layer hosil qilib oldim. Uni bo'ysindiraman.
Demek mişkanın nimasını demek mişkanın o'ng tarafini bosib turib create clipping mask yoki bo'lmasam o'sha altni bosib turib ikkala layerni orasiga bossalaring mana shunaqangi demak mana boshqa mishka boshqacha bo'lib qoldi o'shani bitta bossalaring bo'ysinib qoladi. Endi hozir biz layer 3 ga xohlagan narsamizni chizadigan bo'lsak, mana bolani layeridan tashqariga chiqib ketmaydi. Ya'ni mana misol uchun brushni olib turib sal kichikroqlashtiraman. Mana bunday qiladigan bo'lsam, mana ko'ryapsizlar, tashqariga chiqib ketmayapti. Hop, xuddi o'shanaqangi. Demak, opacity 0. Shuna qilib, picha-picha naqala berib qo'yamiz. Ko'payib ketmasin. Va dizaynimiz tayyor. Voilà. Easy. Sizlar ham albatta tayyorlab ko'ringlar. Like qo'yish, kommentariy yozish esdan chiqmasin. Keyingi darslarimizda ko'rishguncha. Ha. Agar Photoshopni mukammal o'rganmoqchi va shunga o'xshash zo'r dizaynlar tayyorlashni xohlasalaring, Super Photoshop kursimni sotib olinglar. Birgalikda hammasini o'rganamiz. Keyingi darslarimizda ko'rishguncha. Xayr.